sahibi Alloh taolo rahmatli yosh farzandlar duo so'ragan. Nasr ayamiz rahmatlarga duo qilib, oilasiga, farzandlar haqqiga Alloh taolo niyatlar etsin. Bir singlimiz shifo talab ekan, Alloh shifoyi komil topsin. Yana bir akamiz o'g'il farzand talab ekan, Alloh sog'lom solih farzand bersin. Dinga, xalqqa xizmat qiladigan shu farzandga ega bo'lishni nasib etsin. Sog'lig'ini aytamiz, Alloh rozi bo'lsin. Ko'p o'zlarining xizmatlarini qo'shadi shu masjidga. Alloh subhanahu va taolo oilasiga, xonadoniga tinchlik, xotirjam bo'lsin. Qo'qonlarga baraka, sog'lig'iga baraka bersin. Ayamizni qo'shib qolib, farzand yaqinlarga boshlash bo'lsin. O'tgan ota-onalarning haqqiga duo so'raydi, Alloh rahmatiga olsin. Nodir bekamiz, Nazir jatog'imiz nevaralari, shu Nazir jatog'imiz haqlariga va qolaversa ota-onalarning yaqinlarining haqqiga duo so'ragan va o'zlarini ilmdan ziyodaligiga duosini Alloh ziyoda qilsin. Ro'zi o'qigan ekanmiz, Alloh rozi bo'lsin jumla ekanmiz.